Selam dostlar, bugün sıfatlı prosta yaxşı ko'radigan insonlar uchun video bo'ladi. Çünkü sıfatlı domdan sıfatlı kvartirani ko'rsatamiz. Hozir biz uyimizning domning podest qismidamiz, aynan 4-chi qavatdamiz. Bu yerda lift, narojna lift bo'ladi, panorama oynası bilan. Juda ham katta va chiroyli zamonaviy finsk liftlardan va lift yonida yana shunchagina joy qolyapti. Bu yerda yorug'lik tushish uchun panorama oynalar, ya'ni derazalar qo'yilgan. Bitta podestda 2 ta xonadon joylashgan. Podestlarni ko'rib turganingizdek, zinalarimiz ham keng. Bu yerda remont ishlari ketmoqda. Hozir biz qorong'ida syomka qilyapmiz. Sizga unchalik yetkazib bera olmasligimiz mumkin, lekin men sizlarga montajda bu uyda qanaqa bo'lishi, ekrandagi rasmlardan, videolardan bilib olishingiz mumkin. Bugun sizlarga 130 metr kvadratlik shokolad uyni ko'rsataman. Zudlik bilan sotiladi. Manzili ham shokolad joyda joylashgan, yo'l ustida. Videoni oxirigacha tomosha qilamiz va ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Xo'p, podestdan uyimizga kirish eshigi bo'ladi. Bu podestlarimizdir, quruvchi remont qilib beradi. Siz o'zingiz ichkaridan remont qilib olasiz. Uje ichkari pashta remontga tayyor, shuni malyarkani kirgizsak bo'ldi. Slyashka to'pli pol, elektromontajlari bo'lgan, elektromontaj to'liq bo'lgan, mana simlar chiqarilgan. Bu yoqda to'pli pol sistemasi polnisda bo'lgan. Faqat katyolni qo'ysangiz bo'ldi, remont qilasiz, mebelni kirgizasiz, tamom, uyga kirib yashaymiz. 130 metr kvadrat skvoznoy joylashgan, domda oldi tomonida ham, tashqi tomonida ham, orqa tomonida ham derazalar bor. Derazalarimiz panorama oynalari, 130 metr kvadrat 4 xonadan iborat. Kadastr aprel oyida bo'ladi. Bu uyda yarım kısmını hazır tulab, remont qilib kirib, qolgan yarım kısmını kadastr chiqqandan so'ng ham berishingiz mumkin. Mana shunday tartibda ham sotiladi. Ketdik, uyni tomosha qilamiz. Hozir biz kirish, ya'ni prixoshka qismida turibmiz o'rtoqlar. Ko'rganingizdek, juda ham keng va xonalarimiz ikki tomonlama joylashgan. Bir boshdan ko'rib chiqamiz. Keling, endi biroz qorong'i bo'lsa ham ko'rsatishga majburmiz. Qorong'ida syomka qilyapmiz. Sanuzil bugungi uyda alohida joylashgan. Marhamat, birinchi sanuzilimiz. Demak, mana bu xonamiz to'rimizda oshxona joylashgan. Hozir oshxonani tomosha qilamiz. Oshxonaning santexniklari ham to'liq bo'lgan. Bu yerda oynalar juda ham katta, yorug'. Ayniqsa ayollarimiz oshxonada oyna bo'lishini juda ham xohlashadi. Mana sizga oshxonadagi oyna. Zalni ko'rsatasiz. Uyimizning asosiy mehmonxonasi, juda ham kattagina mehmonxona bo'ladi. Bu yerga siz stol, yumshoq mebellarni ham qo'ysangiz bo'laveradi. Bu yerda ham ikkita derazamiz domni oldi tomoniga qaragan. Bu uyimizda parkovkasi ham bor, aynan domni tagida yer to'ladi. Parkovka qilingan zamonaviy domlardan bo'lyapti, ya'ni dunyo standartiga javob beradigan domlardan biri. Xo'p, navbatdagi sanuzil, bu yuvinish xonasi bo'ladi, juda ham kattagina. Xohlagan razmerdagi vannalarni o'rnatib olishingiz mumkin. Vanna va dushavaya kabina ham qo'ysangiz bo'ladi. Keling, ota-onalar yotoqxonasiga alohida o'zingiz kommentda uzoq qoldirasiz. Chunki bu xonamiz shokolad xonalardan biri. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ikkita katta panorama oynamiz va balkonimiz bor. Balkonga chiqish eshiklari qilingan. Juda ham keng oynalar. Bu aynan ko'cha tomonga qarab turadi. Bugungi manzilimiz Motorit hududi bo'ladi. Shundoq xona Motoritni yo'lning ustida joylashgan. Mo'ljal Anvar Electric Aqua Media Park mı, nima edi? Aqua Park mı? Shunaqa narsalar bor-da, xullas. Xo'p. Endi bolalar yotoqxonasiga o'tamiz. Shundoq tushunarli bo'lish uchun shundan kelib ko'rsatasiz. O'g'il bola uchun alohida spalniya, qiz bola uchun alohida spalniya bor. Mana buni bitta xona qilasiz. Mana bu yerda ikkinchi spalniyamiz. Marhamat, buni ham ko'rsating. Ikkita qiz bolaga, ikkita o'g'il bolaga bemalol yetadigan spalniyalar mavjud bugungi uyimizda. Bu yerda ham derazalar ko'rib turganingizdek panorama juda ham kattagina joylashgan. Yorug' bo'ladi. Remontdan keyin bu uy prosta bomba. Mana bu sanuzil bolalar uchun mo'ljallangan 3-chi sanuzilimiz bo'lyapti. Uyimizda 3-ta sanuzil bor. Mehmonxona, spalniyalar, oshxonalar hammasi bor. E'tibor bergan bo'lsangiz, bugungi uyimizda glukhoy xonani o'zi yo'q. İki tomonlama qaragan derazalari. Demak, uyimizning tag qismida, mana shu domni tagida parkovka qilingan har bir xonadon uchun bitta mashina uchun bittadan joy bor. Bemalol bu uyni tagida mashinangizni qo'yib, liftimiz to parkovka, ya'ni mashina turar gohiga qadar boradi va o'sha yerdan siz mashinangizni qo'yib, tepaga yana xonadoningizga lift orqali chiqishingiz mumkin. Lift juda ham yaxshi va zamonaviy liftlar qo'yiladi. Bu uyimizga do'stlar 85 ming dollar pul so'ralyapti, ya'ni kelishtirib beriladi. Bu oxirgi baho emas. Samarqand shahar Motorit hududida joylashgan, krugdan ozgina o'tganda o'ng qo'l tomonda.
Kadastr aprel oyida topshirilish rejalashtirilmoqda. Agar buni bo'lib to'lash evaziga olmoqchi bo'lsangiz, faqatgina bitta sharti bilan yarim pulini hozir berasiz. Qolgan yarim pulini kadastr chiqqanda rasyot qilishingiz kerak. Va ko'p rasrochka, ipoteka umuman to'g'ri kelmaydi. Bu naqd pul asosida sotiladigan uylardan. Mana shu bugungi uyimiz. Agar sizga ushbu uy qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qiling. Fikr va takliflar kommentariyada. Videoga like bosib kanalda mehmon bo'lishni, kanalda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni asla unutmang. Hammaga katta rahmat.